Salom, sizlar bilan Diyor. Video nomini ko'rgan bo'lsangiz, bugun bomba kontent bo'ladi. Oxirigacha ko'ring. Qani ketdik. Boshlashdan oldin videoni qisqacha qilib tushuntiraman. Biz bugun Telegram bot orqali pul ishlashni o'rganamiz. Uning uchun Telegram kiramiz va qidiruvga kuchukcha Adahamov deb qidiramiz. Adahamov deb qidirganimizda bu profil kelib chiqadi va shuni ichiga kiramiz. Ustiga yana bitta bosamiz. Bu yerda kanal bor. Shu yerga kirishimiz kerak. Bu yerda men bot uchun silka tayyorlab qo'yganman. Ya'ni bu. Shu ko'k yozuvni ustiga bosamiz. Boshlashni bosamiz. Bizga aytyapti, har bir ochilgan Google akkaunt uchun, ya'ni ular qabul qilgan akkaunt uchun $0.2 dan $0.5 gacha beradi. Bu o'zbek so'mida taxminan 3000 so'mga to'g'ri keladi. Endi biz pul ishlashni boshlash uchun buni bosamiz. Bizga ma'lumotlarni beryapti, ya'ni Google akkaunt ochishda foydalanadigan ma'lumotlar. Endi biz Nastrokaga kiramiz va eng pastiga tushsak, bu yerda Google degan bo'lim bor. Shu yerga kiramiz. Bu yerdan buni bosamiz. Bu yerdan boshqa hisob kiritishni bosamiz. Parolni so'rayapti. Bu yerdan hisob yaratish. Agar Google akkauntni to'liq o'rganmoqchi bo'lsangiz, mening kanalimga kirsangiz, men Google akkaunt ochishni to'liq tushuntirganman. O'sha yerdan ko'rib, qaytadan yana bu videoga qaytishingiz mumkin. Endi biz shaxsiy foydalanishni bosamiz. Bu yerga ism kiritishimiz kerak. Ismni o'zlari bergan botga qaytamiz. Ustiga first name, ya'ni ismni ustiga bitta bossak, o'zi copy bo'ladi. Tayyor. Bu yerga tashlaymiz. Familiyada esa hech narsa yozish shart emas va keyingisini bosamiz. Bu yerga esa yil. Bu yilni bermagan uchun o'zimiz ixtiyoriy yilni kiritib tashlasak bo'laveradi. Xohlagan yil, kuningizni, oyingizni yozasiz. Shart emas, bu ham keyingisini bosamiz. Foydalanuvchi nomini deyapti. Bizga foydalanuvchi nomini bergan. Email, ya'ni emailni ustiga bitta bosamiz. Bu yerga qo'yamiz. Keyingisi tugmasini bosamiz. Parol. Parolni ham o'zlari bergan. Parolni ham ustiga bossak, copy bo'ladi va bu yerga qo'yamiz. Keyingisini bosamiz. Va keyingisini bosamiz. Pastga tushamiz. Rozimanni bosamiz. Bizda Google akkaunt tayyor, ochildi. Endi bu yerdan doneni bosamiz. Complect bosamiz, ikkinchisidagini. Yana qayta bosamiz o'sha joyga. Bu yerda mana email kiritish kerak deyapti. Ya'ni hozir ochgan akkauntimizga email kirgizishimiz kerak. Bu yerga bitta bossak, Google hisobini boshqarishni ustiga bosamiz. Bu yerda mana xavfsizlik deganga bosamiz. Pastroqqa tushsak, zaxiraviy email manzil degan bor. Shuni ustiga bosamiz. Telefon parolini so'rayapti.
Bu yerni bosamiz. Hozir copy qilgan emailimizni, ya'ni buni bosishimiz kerak. Buni copy qilib turib, bu yerga tashlaymiz va saqlashni bosamiz. Saqlashni bosgandan so'ng bekor qilishni bosamiz. Va Done tugmasini bosamiz. Tekshiryapti. Bizda hammasi tayyor. Endi aytyaptiki, sizning pulingiz 2 kunga muzlatildi deyapti. Chunki biz hozir Google akkauntdan chiqib ketishimiz kerak. Google akkauntdan chiqish uchun orqaga qaytamiz. Hisob va sinxronlashga kiramiz. Google'ning ustiga bosamiz va bu yerda hozir ochgan Gmail'imizni ustiga bosamiz va pastda 3 ta nuqta bor. Shuni ustiga bosamiz va hisobni olib tashlashni bosamiz. Hisobni olib tashlaymiz. Hisob olib tashlandi. Endi hisobni nimaga olib tashlashimiz kerak? Chunki chiqib ketganimizdan so'ng 2 kun ichida bizni Google akkauntimiz tekshirib, bizga pulni hisobimizga o'tkazib beradi. Biz hammasini to'g'ri qildik hozir. Endi 2 kundan so'ng bizga $0.22 beradi. Bu har bir akkaunt uchun beradi. Siz kuniga xohlaganingizcha ochishingiz mumkin. Videomiz shulardan iborat edi. Keyingi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hammangizga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha